Yangi O'zbekistonni yoshlar bilan birga quramiz. Yoshlar press-klubining navbatdagi sessiyasi shunday mavzuda o'tkazildi. Uchrashuvda dastlab jazoni ijro etish koloniyalarida jazoni o'tayotgan mahkumlar tomonidan yaratilgan mahsulotlar ko'rgazmasi tashkil etildi. Yoshlar ittifoqi markaziy kengashi, Respublika ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish bosh boshqarmasi hamkorligida o'tkazilgan ochiq muloqot esa qizg'in bahs-munozaralarga boy tarzda o'tdi. Ijtimoiy tarmoqlarda yoshlar tomonidan sodir etilayotgan o'ta og'ir jinoyatlar, ularni yonida sovuq qurollar yoki turli xil qurol vositalari bilan yurganligi bu albatta kishini tashvishga soladi. Kimnidir taqdirini kimgadir ko'rsatib, bu meni qamalgani uchun yoki meni jinoyat sodir etgani uchun qamoqxonada o'tiribdi emas. Bu bugungi kunda o'tkazilayotgan tadbirning asosiy maqsadi ham bu boshqalarga ibrat qilib ko'rsatish. Toki o'ylab o'ymasdan bosgan qadamlari oqibatida o'zlarini kelajaklarini yoki o'zlarini tinch osuda hayotlarini o'sha panjara ortidagi jazo ijrochi muassasaga almashtirib qo'yib, o'zlarini ham oilalarini ham yoki boshqa yaqinlarini ham yuzini yerga qaratishlarini oldini olishga turtki bo'ladi. Ochiq muloqot shaklida tashkil etilgan tadbirda jazoni ijro etish bosh boshqarmasi tomonidan sayyor qabullar o'tkazilishi, so'nggi 3 yil mobaynida ishlab chiqilgan ichki ishlar organlari jazoni ijro etish tizimi faoliyati samaradorligini oshirishga qaratilgan qonunlar, qaror va farmoyishlar hamda tizimda o'tgan vaqt davomida amalga oshirilgan ishlar xususida hisobotlar berildi.